or got swayed, or kind of crossfired, or isn't that you enjoy portraying the subgroup? But I notice every time you use a film, they do this conflict like all birds of fill your stories, and then forget it's like the super Hozir mana boshqa platformalarimizga ham o'tdik. Shu kungacha bir necha mana shunday keng miqyosli namoyishlar bo'lib o'tdi. Shu tunda 7-oktyabrdan beri o'tdi. Kuzidan beri. Bilasiz, 3 oydan beri Isroil G'azoni o'qqa tutmoqda. Maqsadi endi yahudiy davlat rasmiylariga ko'ra Hamas ular so'zi bilan aytganda terror tashkilotini yo'q qilish. Hujumlarda qariyb 25 ming falastinlik o'ldirilgan. Hozirda mana namoyishchilar o'sha doimiy talabni yana olg'a surmoqda, ya'ni darhol otash kesim e'lon qilinsin, sulh tuzilsin, urush to'xtasin. Bu birlamchi talab. Va uning ketidan keyin mustaqil Falastin davlati paydo bo'lsin, tuzilsin va Isroil iskanjasidan qutulsin bu xalq. Mana shu talablar yangrab turibdi, tinimsiz. Va mana shu namoyishlar uning mana shu talablar sahnasi. Minglab, o'nlab ming odam hozir kelgan butun Amerikadan. Va bu yerda namoyishga chiqqanlar arablargina emas, musulmonlargina emas. Har qit'a, har din, har etnik guruh vakilini ko'rasiz bu yerda. People of conscience around the world has forced us to reckon with what Dr. Martin Luther King Jr. called the three evils of society. The evil of poverty, which is due to excessive materialism and capitalism. Woo! The evil of racism and the evil of militarism. Yeah. Is the largest purveyor of violence in the world. Yeah! I stand before you today as a proud son of Gaza.
a proud son of Shuja'iyya, the graveyard of the Ahmadi. My family in Lhasa has been killed, has been wounded, has been taken captive by occupying Israeli forces from their own home and has been displaced. İki oy çaldın, şu yerde kudu şu mazmunda namoşlar ötken edin. Uşanda ham, asosiy maksat, otaş kesin, uruşunu toktatış. Palestinge yordam korsatış edin. Mana hazır ki talep ham şu. Endi şundan beri nima o'zgardi deb so'rashingiz mumkin. G'azoga ozmi ko'pmi gumanitar yordam kiryapti. Cheklangan tarzda, lekin bor. Oz. Birlashgan Millatlar tashkiloti uni oshirishga harakat qilmoqda. Isroil yo'l bermayapti. Isroil sulhga rozi emas, chunki hujumlarni to'xtatish Hamasga kuch beradi degan pozitsiyada va buni Qo'shma Shtatlar ham quvvatlaydi. Mana shu pozitsiyani, ya'ni Hamasga kuchayishi, quvvat olishi uchun aslo yo'l bermaslik kerak degan. Lekin urushni nima to'xtatadi? Mana shu katta savol, qachon to'xtaydi bu urush? Qani bu hujumlar G'azoga? Bu yerda yig'ilganlar nazarida Falastin xalqi yo'q bo'lib ketish arafasida, chunki Isroil unga nisbatan genotsid olib bormoqda. Amerika va Isroil buni inkor etadi. Genocide Joe, whether you stay in office or not, I want to make one thing very clear. We will never forgive you. We'll haunt you for the rest of your wretched lives. Your Secretary of Defense, Lloyd Austin, you will be haunted by the screams of the children of Lhasa. You will be haunted by the prayers, the agonizing prayers. Isroilning G'azo ahliga Falastinga nisbatan olib borayotgan genotsidi ortida Amerika turibdi. Uni amaldagi rahbari Joe Biden quvvatlamoqda va buning uchun javob berish kerak degan mazmunda hozir gapirilyapti sahnadan turib. Ya'ni G'azoda to'kilayotgan har bir tomchi qon uchun Amerika hukumati ham aybdor degan da'volar, iddaolar yangramoqda. Isroilga yordam zudlik bilan to'xtasin, tilsin degan talab ham bu yerda yangrab turibdi. Namoyishchilar zichlashmoqda. Ularning orasida harakat qilish oson emas, lekin eplaymiz. Bir narsani aniq aytishim mumkin, mana shu kungacha qancha namoyish bo'lib o'tgan bo'lsa o'tgan 3 oydan beri aynan mana shu urush bilan bog'liq aksariyat namoyishlar Falastinni quvvatlab qilindi va Falastinni quvvatlab chiqqanlar soni Isroilni quvvatlab chiqqanlar soniga qaraganda bir necha karra ko'p. Orada Isroilni quvvatlovchilar ham chiqishlar qilib turibdi, shunday katta namoyishlar o'tkazishdi. He said he proclaimed that he also had seen the hollow stop. Ertalabdan havo bulut edi, yomg'ir yog'ayotgan edi, kechasi bilan qattiq shamol esdi. Lekin mana hozir kuning yarmiga kelib, havo ochildi. Hozir ancha iliq ham. And it would be fatal for the nation
patient to overlook the urgency of this moment. While we must keep talking about Gaza, let's not forget about the rest of Palestine. Born in Palestine, in our backyard, Jesus was sent to reconfirm the message of love and peace. But down the road from his birthplace stands an actual barrier to that peace, an apartheid wall, an apartheid felt from our brothers and sisters in South Africa who have come to our defense. So, aslida, Falastinning yerlarida dunyoga kelgan va u hozir shu tavallud topgan joy tinchlikka to'siq sifatida turibdi. Baytul Lahm Isroil egallab olgan bu hududlarni va Falastinga nafas olishga yo'l bermayapti. Deya mazmunda ma'ruza bo'lmoqda hozir. The civil rights movement in the United States fought against the chains of radical discrimination. So too did the Palestinian Martin Luther King, Qo'shma Shtatlarda fuqaro erkinligi, tengligi, irqiy tenglik uchun kurashgan inson. And that did not go unnoticed by the children of Gaza. Qoldirgan o'g'itlar, uning ma'naviy merosi biz uchun ham ilhom manbai demoqda falastinliklar. As Americans, we cannot pick and choose the social justice and human rights we defend. Let's carry this movement beyond today and hold our elected officials accountable by our votes. We must remind our elected officials at the ballot box the sentiments of MLK. We want America to commit to what is said on paper, that all people are created equal. And as one of those elected, as a Palestinian American legislator from the great state of Colorado, those are the same values. On that paper that I took an oath to defend. So'zlarni. Izohlab ketmoqchiman. Demak, tepada Palestine will be free deb yozilgan, ya'ni Falastin ozod bo'ladi. Ikkita yonida Isroil hoziroq ketsin Falastin yo'llaridan va urush to'xtatilsin degan talablar bitilgan. Bu namoyishning tashkilotchilari 100 dan ortiq musulmon tashkilotlari Amerikadagi uyushmalar. Butun mamlakat bo'ylab faoliyat yuritadigan. Give it up for Colorado, that's my home state. Next up, we have Brother Harun Rashid, who is the president of the Muslim Ummah of North America. Yuramiz ozgina namoyishchilar orasida. Bismillahirrahmanirrahim. The name of God, most ular ga qarar ekansiz bugungi Amerikani ko'rasiz degan bo'lardim. Chunki mamlakatning turli burchaklaridan kelgan odamlar aksariyati albatta yaqinroq shtatlarda yashaydiganlar, lekin u Kaliforniyadan, Washington shtatidan, Arizonadan, Texasdan kelganlar ham bor. Amerikada eng katta sonda musulmonlar Texas shtatida yashaydi. G'arbiy shtatlarda, markaziy shtatlarda, Washingtonga qo'shni Virginiya shtatida ham ko'p. Doctors, nurses, journalists, everyone
anyone, including UN officials, indiscriminate combat plan, killing innocent civilians, children, and women. It is collective punishment and it is war crime. Good job on the bus. We have you go on this side. We're trying to keep this thing. 23,703 people has been killed. Some 7,000 human beings missing, probably they're under the rubble. Israeli government is using the massive explosive ordnance, unguided bomb, the most sophisticated nuclear weapon, such as white phosphorus. Gaza is occupied territory by Israel since 1967. Israel blocked food, water, electricity, fuel, medical supplies, and communications. There are animals that are treated better than Palestinians. Nearly 2 million people, 85% population displaced from their home. Situation is horrific. There are humanitarian disaster in the Gaza. At this destruction, human catastrophe, and genocide done by U.S. supplied bombs and weapons. In this campaign, violate international laws, UN conventions. It is violation U.S. laws and U.S. policies as well. Helping Israel. Hisoblashga shoshmang yoki xato hisoblamang deb keladi Isroil hukumati. Shunday unga ko'ra G'azoda hali ham Hamas hukmron ekan. Hamasning sog'liqni saqlash vazirligi beryapti o'lganlar sonini va ular bo'rttirishyapti. Lekin Birlashgan Millatlar tashkiloti va boshqa gumanitar tashkilotlar ham hisoblagan va ularga ko'ra berilayotgan raqamlar haqiqatdan uzoq emas. Ya'ni haqiqatni aks ettiradi. Lekin Isroil bu raqamlarni inkor etishga harakat qiladi. Lekin mana o'sha raqamlarga ko'ra 12 mingdan oshdi hozir G'azoning o'zida o'ldirilgan bolalar soni. Amerika hukumati ham bu raqamlarga o'ziga xos shubha bilan qaramasin. O'sha raqam bilan ish ko'ryapti. Ya'ni Amerika mediasi ham shu raqamlarni ishlatadi. Uzoqdan Qozog'iston bayrog'ini ko'ryapman. Mr. Biden, old world is watching. You will be held accountable for this killing. We ask Almighty Allah to save oppressed human beings, save mankind, held accountable the oppressors. Thank you for listening. God bless you. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. An honor
alone. We all have an unstoppable majority and an unstoppable force. Qo'shma Shtatlar G'azodagi urushda Isroilni quvvatlashda davom etmoqda, lekin shu bilan birga Falastin mustaqil davlat bo'lishi kerak deb ham turibdi va buning uchun xursand kelgan deyapti Bayden ma'muriyati va G'azo nazorati Falastin ma'muriyatiga topshirilishi kerak deb undamoqda. Isroil bunga qarshi, mana shu kelishmovchilik Oq uy va Isroil hukumati orasidagi nima yetaklaydi? Mana shu juda ham qiziq. Chunki Isroilni qanchalik quvvatlamasin Bayden ma'muriyati bu borada u bilan yakidil emas. Ya'ni Isroil yo'q, biz nazorat qilamiz G'azoni, Hamasni yo'q qilamiz. Asosiy maqsad bizning xavfsizligimizni ta'minlash bo'lishi kerak deb turibdi. Amerika esa yo'q. Kelajakda Falastin degan mustaqil davlat paydo bo'lishi kerak, yonma-yon yashaydigan ikkita mamlakat bo'lasiz. Va astalik bilan shu paytgacha masalan 2007-yildan beri G'azoni Hamas boshqarib kelgan bo'lsa, endi nazorat Falastin ma'muriyatiga o'tadi. Falastin ma'muriyati Ramallohda asoslangan, Yordan daryosining g'arbiy sohilida va bu ma'muriyat qanchalik zaif ko'rinmasin, unga yordam beriladi va u boshqaruvni qo'lga oladi va mana shu asosida keyin davlat vujudga keladi degan umid, xohish, reja, o'ziga xos yo'l xaritasi bor Amerikaning. Endi buni qanchalik amalga oshira oladi Bayden ma'muriyati saylov yilida, buni vaqt ko'rsatadi. Mana shunday siyosiy deylik undovlar, tashabbuslar fonida biz hozir mana shu namoyishni ko'ryapmiz. Lekin bu namoyishdagi talablar yangilik emas. Aytganimdek, boshidayoq maqsad urushni darhol to'xtatish. Bu yerda yig'ilganlar olg'a surayotgan narsa va Amerika zudlik bilan mana shunga erishishdi. Erishki yetakchilik qilsin, bu Amerikaning qo'lida deyapti bu yerdagi namoyishchilar. Ya'ni agar Amerika xohlasa, urush to'xtaydi degan ishonch kuchli. Biz hozir namoyishchilar orasida yana ozgina aylanamiz. Siz bilan deyarli yarim soatdan beri jonli efirdamiz. Qolaversa mana bu manzarani sizga tanitish bilan bandmiz. Facebookda namoyishlarning qayerdan boshlanganini ko'rishingiz mumkin. Biz u yerdagi jonli efirdan keyin bu dasturga o'tdik. Biz saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda G'azodagi urushni kunma-kun yoritib boryapmiz. Xalqaro hamjamiyat nima qilyapti? Birlashgan Millatlar tashkiloti nima choralar ko'ryapti va ko'rmayapti? Nimalarga harakat qilyapti? Boshqa davlatlar qanday pozitsiyada bu urush yuzasidan? Xususan Markaziy Osiyo hukumatlari, xavfsizlik kengashidagi kelishmovchiliklar hammasini yoritib boryapmiz. Instagramda va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rishingiz mumkin. 2 oycha oldin xuddi shu yerdan, xuddi shu kabi namoyishni sizga yerdan uzatgan edik. Bir pasda mana yangi yilning 2 haftasini ham yashab bo'ldik. Lekin mavzu o'sha, o'sha qonli urush, o'sha azob-uqubat, o'sha talofatlar yuzasidan norozilik, qarshilik. Amerika va Isroilni qoralayapti bu yerda minglab musulmonlar va ularning tarafdorlari. Thank you.
With the help of the Almighty, I pray that the Almighty will bestow upon this religious governor and be worthy of conveying his message. Namoyishlarning mana shu nuqtasida siz bilan xayrlashamiz. Aytganimdek, saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kuzatishingiz mumkin. Bu masala bilan bog'liq tafsilotlarni 13 yanvar shanba Washingtondan siz uchun Amerika ovozi uchun men Navbahor Imomova. Sog' bo'ling.